Sofexpo Samarqand ko'rgazmalar markazida Samarqand hududiy tarmoqlararo sanoat yarmarkasi o'z ishini boshladi. Yarmarka tashabbuskorlari bu O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi, viloyat hokimligi hamda O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi huzuridagi elektron kooperatsion portal. Yarmarkaning ochilish marosimida respublika va viloyat mutasaddilari ishtirok etishdi. Umuman olganda, har birimiz o'zimizni oilamiz uchun yashaymiz. O'zimizni mahallamiz uchun, o'zimizni davlatimiz uchun yashaymiz. Shuning uchun biz iste'mol qilayotgan narsa o'zimizni davlatimizda ishlab chiqaradigan bo'lsa, biz o'zimizni davlatimizga ish o'rni yaratgan bo'lamiz. O'zimizning eng yaqin odamimizni ish bilan ta'minlagan bo'lamiz. Chetdan kirib kelgan narsani kamroq iste'mol qilib, birinchi navbatda iste'molchilarimizga sifatli mahsulot yetkazib berib, iste'molchilarimiz o'zimizning milliy, mahalliy mahsulotlarimizni iste'mol qilishi eng oldimizga qo'yilgan eng yuqori vazifa bo'lishi kerak. Mana shu ishni bajarayotgan tadbirkorlarga alohida o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Надо сказать, что вот то, что мы чуть-чуть попозже приехали в Самарканд, чем в другие регионы, оказало благотворное влияние. За это время Самаркандская область первая из всех других регионов Узбекистана сумела вместе с частным предпринимателем, и это очень тоже интересное явление государственно-частным партнерством, построить вот такой шикарный выставочный комплекс. До сегодняшнего времени, до этого года, выставочный комплекс специализированный был только в городе Ташкенте. Ko'rgazmada avtomobilsozlik, metallurgiya, turizm, kimyo, to'qimachilik, oziq-ovqat, mebel, elektrotexnika va boshqa sohalarga ixtisoslashgan yirik korxonalar ishtirok etmoqda. Respublika masshtabida o'tkazilayotgan bu tadbirda 1725 ta korxonaning ishtiroki, ulardan 81 tasi tarmoq korxonalari va 1644 tasi hududiy korxonalardan iborat. Bu korxonalardan 253 tasi o'z mahsulotlari bilan, 1472 tasi mahsulotsiz ko'rgazmalar bilan tanishish uchun kelishlari tashkil etilgan. Tadbir doirasida 13 ta mavzu yo'nalishida taqdimotlar, uchrashuvlar va muhokamalar bo'ladi. Yarmarkaning asosiy maqsadi mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash, sanoatda kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish, mahalliy korxonalar, jumladan kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulot turlarini o'rganish, shuningdek sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yish va buyurtmalar portfelini shakllantirishdan iborat. Mamlakatimizda investorlarga qulay muhit yaratilgan, bu esa muhim jarayon hisoblanadi. Bizning korxonamiz Ishtixon tumanida joylashgan bo'lib, marmar toshni qazib olish, uni qayta ishlash bilan shug'ullanamiz. O'zbekistonda, xususan Samarqandda ilk marotaba bu kabi keng ko'lamli yarmarkada ishtirok etmoqdamiz. Mazkur yarmarka faoliyatimizning rivojida muhim ahamiyat kasb etadi. Biz shisha tolali kabel ishlab chiqaruvchi zavod hisoblanamiz. O'zbekiston bilan Koreya qo'shma korxonasi birgalikda ochishgan internet uchun tashqi va ichki optik tolali kabellar ishlab chiqaramiz. Bugungi ko'rgazma endi lokalizatsiyani kuchaytirish uchun shuni imkoniyatdan foydalanamiz deb kelganmiz. Yarmarkaning o'ziga xos jihati shundaki, mamlakatimizda import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirishga yo'naltirilgan investitsiya loyihalarini ko'paytirishni rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bizning korxonamiz ana shu avtokemper ishlab chiqarish yo'nalishida ishlaymiz. Pritsepi, masalan, parametrlardan gapiradigan bo'lsak, pritsep juda yengil, 350 kilo vazni, ichida hamma sharoitlari bor, svet, gaz, suv. Hozir bir to'rtta ishlab chiqarganmiz. Bitta tsellyashkani narxi 75 million. Ichidagi polni sharoiti bilan, jihozlari bilan birga. Bugungi ko'rgazmada juda ko'p odam qiziqdi shu pritseplar bilan. Ayniqsa mana bu food truck bilan qiziqyapti ko'pisi, chunki bu pul ketiradigan food truck. Ishtirokchilar bunday tadbirlar yuqori texnologiyali ishlab chiqaruvchilar sonini ko'paytirish, mahalliy xomashyoni qayta ishlashni chuqurlashtirish, yangi turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish va ish o'rinlari yaratishga xizmat qilishini ta'kidlashdi. Bizda zavodimiz Shelf kompaniyasi texnologichskiy oborudovaniya zapravkalar uchun AGZS, AGNKS, uskunalar va kompressorlar ishlab chiqaradi.
Bugünkü günde bizde 3 zavodumuz var. Bugünkü körgazmada biz kolonka, toplivorozachnyy kolonkalarni ko'rsatyapmiz. Keyin kompressorimizni, kompressorni blokni obvazkasiz olib kelganmiz, o'shani ko'rsatyapmiz. Körgazmada bizga imkoniyat o'zimizni tanishtirib, ko'rsatish uchun O'zbekistondagi tadbirkorlarga oson mahsulotlarni yetkazib berish. Samarqand hududiy tarmoqlararo sanoat yarmarkasi 2 kun davom etadi.